Samarqandga sizlar taksi chaqirmadinglar? Ha, shunday. Kim ketadi? Akam bilan Kinayim. Kenayin? Qani? Akamni yaqini yaxshi ko'rgan qizlar tashlab ketuvdi. O'shandan beri ko'z oldlaridan ketmayapti o'sha qiz. Shunga nima desalar xo'p deb ishonib turing, maylimi? Bo'ldi, his qilamiz. Borgandan keyin ikki kishini pul beradi. Bo'ldi. Keling, akajon. Kinayim. O'tiradilar? Ha, birinchi kelinayim o'tirsin. Marhamat. O'tir, Nargiza. Sumkangni ham ber, bagajga qo'yaman. Bo'ldi. Bagajga ochib yuboring, sumkani qo'yay. Og'ir emasmi? Yo'q, normal. Kel, jonim, oyog'imga boshingni qo'y, mazza qilib ketasan, jonim. Ke, ke, ke. Nima qarayapsiz mani qizimga, aka? Yo'q, oldingizga qarang a. Man rashqim yomon. Ya mani yog'imni qashi. Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Keliningizni ko'ngli aynayapti-da, to'xtatib yuboring. Asta, asta, kuchanma, kuchanma. O'zi bu uzoq yo'lga bo'lmaydi-da, qusgisi keladi. Bo'ladi. Ketdik, aka. Mana. Tur. Qani? Mana kelyapti. Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Nimaga? Keliningiz tualetga kirib chiqsin. Kenayin qachon keladi, aka? Men bilmayman, ichib o'tayotganimda. Sharoit qilib qo'yganmiz, faqat ketish kerak. Yana keldi Nargiza, keldi. Keldimi? Ha, keldi. Qo'lingni yuvdingmi, jonim? Yaxshi. Bo'ldi, o'tirdi, hayda. Haydaymi? Eshikni ochmasdan kirdim, a? Sen o'zi. Shunday qiladi, ha. Hayda. Hozir. Polvon aka? Ha. Shunday keliningiz bilan joyingizni almashtirib oling. Nimaga? Shu oldinda o'tirib ketsin, Instagramga story olmoqchida. Mayli, mayli. Ana aka, manzilga ham kelib oldik. Qalay, mazax keldinglarmi? Gap yo'q, rizoga zo'r ekan lekin. Zo'rda, endi pulini to'laysizlarmi, bering. Pulni Nargiza to'laydi. Qanaqa qilib? Nimaga to'lamaysan? To'laysan, oldinda o'tirgan to'laydi deganmidik? Davay, to'la. Ya aka, прикол qilmang, kim to'laydi pulini? A, bizda shunaqa odat bor. Kim oldinda o'tirgan bo'lsa, o'sha to'laydi. To'la, мужик, gapingda tur endi, davay. Yo, Nargiza qanaqa qilib to'laydi hozir menga, aka? Qanday to'laysan? Ha, kartangizga tashlar ekan. Karta nomeringizni aytsangiz tashlab yuboradi. Ya bu aldamaydi bu, мужик bu. 86 00 yozing.